Maktab столовой imizda shunaqangi yumshoq, ustilari yer yong'oqli, judayam mazali bo'lgan булочка sotishardi. Qizlar bilan katta tanaffusda tushib, shu булочка bilan shunaqangi kola olib yerdik. Bunaqa kola olganlarni puli ko'p hisoblanardi o'sha payt. Hozir man sizlarga o'shani retseptini o'rgatib qo'yaman. Uy sharoitida bemalol shunaqa yumshoqqina булочка tayyorlaysiz. Iliq sutga fariman drojjalardan solamiz, ozgina shakar solib, опара holatiga keltiramiz. Опара miz oshib olgandan keyin ustiga shakar, yog', bitta tuxum, Puremilky сливка sidan ozgina solamiz. Ozgina ozginadan unni qo'shib, qo'limizga xuddi shunaqa yopishguncha xamir qilib olamiz. Qo'limizga yopishishni boshlagandan keyin yana o'simlik yog'i solib, xamirimizga yaxshilab ishlov beramiz. Yumshoqqina xamirimizni oshirishga olib qo'yamiz. Xamirimiz birpasda oshib chiqadi. Xuddi shunaqa ko'rib turganingizdek zuvalachalarga bo'lib olamiz va yana bir pasgina xona haroratida qoldiramiz. Xona haroratida turgan булочка larning ichiga oqib ketmaydigan yaxshi iriska молоко dan solamiz. Булочка mizni tugib olamiz va ustiga tuxum sarig'i surib, pishirishga yuboramiz. Shunaqayam yumshoq, chiroyli булочка larimiz tayyor bo'ladi. Sizni ham maktab paytlaringiz esingizga tushib ketdimi? Shunaqa булочка bilan kola narxi nechi pul bo'lardi? Eslagan bo'lsangiz, kommentariyada yozib keting.